Assalomu alaykum qadrli obunachilar va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan ukamiz Abdubamdan akamni qo'ralariga yetib kelganmiz. Hozir bu yerda dahshat qo'chqorlar bor ekan. Hammasini sizlarga dana qo'chqorlar, hammasini sizlarga bir-biridan ziyod chiroyli qo'chqorlarni sizlarga obzor qilib berishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Agar mana shu videolarimiz sizlarga yoqsa, bittadan like tugmachalarini bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Hopmang Abdubamdan. Salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Mazza yaxshimi, charchamasdan? Qo'ylar dahshatlari kelibdi endi. Zo'rlar keldi aka. Narxi ham zo'r bo'ladi xolos. Uka, bu qachon yetib keldi bular? Bular kecha kechga yetib kelgan aka. Yeb icharlari qanaqa aka? Sinovdan o'tdimi? Ha, sinovdan o'tdi aka. Mana bir ko'rsatib ham qo'yamiz mana akalar. Somonni yeyapti, somonni, quruq somonni akalar. Jonivor, lekin qo'zilar danak ekan haqiqat. Hay, ko'ringlar, mana shular kilogrammlar qancha kelib qolishi mumkin taxminan? Endi 80 ket 67 chiqadi. 67 dan 80 gacha aka. Endi xom taxmin bular, tortilmagan, lekin kiloga berilmaydi akalar bular lekin. Hay jonivorlar. Endi videoni qisqa qilamiz. Uka, buni bir oloq narxi o'tib qo'ya qolamiz, ha? Bugun Xudo xolasi narxni bomba qilasizmi? Bomba bo'ladi, sindiriladi aka. Bo'ldi. Qanchadan qo'yib berasiz mana shu qo'ylarni? Bu hammasi aka 15. 15 dona. Deysa aka, 10 berib turaman. Qani? 5 million, 5 million 100 yo'q aka. 4 million 900 dan berishadi aka. Ey, narx qara. Like'ni bosib, kommentariy otangga rahmat deb qo'ysa aka, yana 100 dan o'tadi. Hey, barakasini bersin, mana obunachilar. 4 million 800 ming so'mdan 85 kilo, oldi 85, keti 67 kilogramm chiqadigan qo'chqorlar. Danaligini qarang, yaltiramasa hisobmas deydi-yu, ha? To'shlarini ko'ringlar. Qo'rg'asi yo'q deydi-yu, ha? Qo'rg'asini topasizlar kekinga deydimi? Ay jonivorlar, bular birinchi partiyamiz akalar. Xudo xolasa bundan keyingi sariq eli kashtan variantlaridan bor. Bulardan ham pul yengil qulaylarini chiqaramiz akalar. Ay jonivorlar, mana shularni ukalari deydimi? Undan keyin biz keyingi partiyalarimizga navbatlar beramiz. Endi endi ikkinchi partiyalarimizga sap-sariq danahlaridan. Dumalarini qaranglar, ey. Bitta osma dumasi shunisi bor ekan, olasa, qolgan hammasi tikka duma mana. Ay jonivorlar. O, buni oq nima deyapti, oq. Urushlab ko'rsataylikchi mana shuni. Oq ishqibozlariga. Ay jonivor, buni badanini ham ko'ringlar. O, kiyikligini qarang, kiyikligini. Ay jonivor. Qo'chqorim bormi desa, bor deydigandan. Qurbonliqqa bitta oq shuni akalarga qiziqadigan akalarga. Badanini ko'ringlar. Qurbonliqqacha boqaman deganlarga. Quloqlari ham but-butun akalar, qovurg'asi yo'q endi. Jonivor. Endi uka, bularni narxini qanchadan deymiz? Aka, narxi yo'lda bo'ladi. Bular ham. Bular ham yo'lda bo'ladi. Bularning ham yeb icharlariga kafolatlari bor, обязательно. Bulardagi yeb icharga bir oy kafolati bor aka. Bir oy bularni. Bo'ladi. Ha, akalar, mana ko'ryapsizlarmi akamiz? Ukamiz dagarligi ham tutib ketsa, bir oygacha kafolatini ham berishadi. Endi narxini gapiring, qani? Videoni cho'zmaymiz. U 49 dan qo'ydimi aka? Ularga 100 bonus bo'ladi. Hep barakasini bersin. 4 million 800 ming so'm, lekin ulardan chakana qo'ymas. Ulardan katta emas, bir xil pashti akalar mana. Ay jonivorlar. Yem yeb turgan qurbonlikkacha boqib katta aytiraman degan akalar, yana ham katta aytiraman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz lekin. Qo'ylarni ko'ring, hammasi danak. Bitta osilma dumbasi shunisi bor ekan xolos. Bu yerda soni 11 dona. To'xtang. To'xtang. Bularni dastlabkilarni aytib ketish esdan chiqib qoldi. O'zbekiston bo'ylab o'ylashmasin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib boriladi aka mana. Uyingizda turib telefon qilib mana shu qo'ylardan baraka olsangiz, uyingizda kutib olsangiz bo'ladi aka mana. Borgandan keyin uyda bo'lsin sanaysiz. Unda biz oxirgi so'nggi partiyalarimiz, 3-partiyamiz navbatlarni beramiz. Mana akalar, endi hamma narsani boshi bor deganda oxirlari ham bor mana akalar. Endi oxiriga toza kashtan variantlardan saqlab qo'ydi akalar siz uchun mana. Ay jonivorlarni ko'ringlar. Toza kashtan variantlar. Ular narxini yaratdimi? Videoni oxirigacha ko'rgan obunachilarimizga bonus bo'ladi. Вообще, narxlar bonus bo'ladi. Mana akalar, bugungi Xudo xolasa narxlar bomba qilib bonuslari ham bor akalar. Bularda ham yeb icharlari kafolatlari bor, ha? Yeb ichishi, yo'tal ko'tar, oyog'i singan, chiqqan, pichmasi yo'q. Pichmasi yo'q, hammasi qo'chqor. Shuni aytib ketish kerak, akalar, ma'lumot sifatida. Pichmasi ertaga uyingizga borib, pichma chiqib qolsa, u ukam bunda menga pichma chiqdi, mana bunaqa berib berishibdi, adashib degan akalarimizga mana ma'lumot sifatida pichmasi yo'q akalar. Biror, hammasi qo'chqor. Ana eshitiling, tekinga olib qolaverasiz uyda. Jonivorlar, hammasi mana yerlarni ko'ringlar, hammasi ajragan. Jonivorlar. Endi Abdumandan bularning narxini qancha deymiz? Aka, bular narxini ham kelishtirib o'tib beraman aka. Qani? Endi Bularni birinchi soni partiyada nechtalik? 111 ta aka buni Birinchi ham 2 partiyani qo'shib olasiz, 3 partiyani qo'shib olishsa Kelishamiz. Zo'r bo'ladi, aka, kelishiladi. 100 tushyapmizmi? Bundan ham 100 tushamiz-da. 4 million 700 ming so'm. Hep barakasini bersin akalar, mana 100 100 100 orqaga tashlayveradi aka har bitta partiyada. Lekin bular ham ulardan ham chakan emas. Eng birinchi partiya bilan teng desa bo'laveradi. Birinchi bilan ikkinchi partiyani qo'shib olsangiz, hammasini qo'shib olsangiz, yana ham o'tiladi akalar mana. Qalay bo'ldi bonuslar akalar mana. Unda akalar bugungi videolarimizda nihoyasiga yetdi. Dedim podpiska, like tugmachalarini bosib, qo'llab-quvvatlab turishda unutmaymiz. Endi biz yangimiz, Xudo xolasa bundan da qiziq va siz kutgan videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Hay jonivorlar.